Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz, qadrdonlar, uzoq yaqindan kuzatib borayotgan barcha obunachilarimiz. Oltiariqdan mebel so'rashganlar, Oltiariqdan mebel kutishganlar bo'lsa, Oltiariqda o'zida mana mebel, stol, stullar sotish joyiga keldik. Xo'p, bu joyda kachelalar, stol, stullar, so'rilar, har xil turdagi mebellar. Videoni boshida manzilda aytib o'tay. Manzil Farg'ona viloyati, Oltiariq tumani, Chinortagi mahallasi. Shunday yo'lni bo'yida joylashgan. O'zlaring ko'rasizlar, oltiariqliklar bo'lsa, sizlarga bu yerdan olib ketish imkoniyati bor. Dastavkani ham xudo xolasa qilib berishadi. Dastavkani gaplashamiz. Narxlarni asosiy solishtirish imkoniyati bo'lasizlarda. Abrojon, bu joy yangi ochildi. Xudo xolasa narxlar yaxshi, qoniqarli, arzon. Arzon qilib beringlar obunachilarimizga. Orientirni birinchi aytib o'taylik. Mana chap tarafimiz Oltiariq sentriga yo'l. Bu taraf o'ng tarafimiz Marg'ilonga chiqib ketishadi. Qiziltepaga. Chapga burilsa Perezga, poyiz yo'lga chiqib ketiladi. O'ng tarafga chiqib ketilsa Marg'ilonga ketiladi. O'sha Xo'jandiz sut zavodi, siz hamma. Eski sut zavodi. Eski sut zavodi. Eski Maloshni zavod. Chinortagi mahallasi. Narxlarni o'zingiz aytib o'tasizmi, bir boshdan? Mana shundan boshlaylik. Ularimiz o'zi 1 million so'm haqiqat qilyapti. Hozirlar 9800 ming qilib jo'nat olyapti. Yangi reytda, yangi oshirilgan uchun. 900 ming, 800 ming qilib beriladi. Baqvat, ha? Chidamli, xudo xolasa sifat yaxshi. 7ta 8 odam. So'ri, stol, stul hammasi bor-a, bir boshdan ketaveramiz hozir. Bularchi, mana dachniklar. Ularimiz 1.5 million so'm. 1.5 million. 1.5 million so'm. Bular, tengisi. 6 kishilik. Bu ham bir xil. Yo, bu 6 kishilik, 7 kishilik shunaqa. Ko'proq o'xshaydi. Ha. Bu kichiroq nisbatan, lekin dizayni yaxshi. Ha, bu 1.400 ming-a. Narxi sal arzonroq-a bu? Narxi sal arzonroq. Bunisi uchun. Bunisidan 1.400 ming. Bu ham 1.400 ming. Deyarli puli bir xil, o'sha fasonada farqi bor xolos, fasonada farqi bor. Aha, dastavka. Sizning kelishingiz yetkazib beramiz. Oltiariq. Oltiariq territoriya bo'lsa, yetkazib beriladi. Uzoqroq joyiga qanaqa bo'ladi endi so'rasiz. Bo'lsa o'sha pullik bo'ladi. Gaplashib, mashinaga chiqarib olish imkoniyati bor. Xudo xolasa sharoit qilib berasizlar. Bo'ldi. Bularchi. Bularimiz o'zi 600 ming. 600 ming. Bularimiz 600 ming. 600 ming. Nariklari 1.5 million. 1.5 million. Bularchi mana oshxonaga qo'yiga. Kuxunni-ya bular. Bu ham 1.5 million. Kuxunni o'sha ixcham ishlangan burchakka joylashadi. So'rilarchi mana. Bu 2 million 300 ming. 2 million 300 ming. Razmeri? Razmeri 3x4 mi, 2x4 mi shunaqa. 2x3. 2x3. Ha, 2x3, 2x3. Shunaqa atrofida bag'i kichqiyapti-da. Yo'q, bo'lish kerak. Xo'p. Bularda aytib o'tdik-a? Bularchi stol-stullar. Bularni 3 million bo'lishi kerak. Yangi kelgan chaqmoqlar. Ha, 3 million-a? 3 million atrofida kamketay qilib beriladi, xudo xolasa. 12 talimi? 12 tali. 12 tali, shu asosiy o'zi katta stol-stullar 12 tali bo'ladi. 12 tali. Yonida dachni? 1 million 600 ming. 1 million 600 ming ekan. Bu sal uzunroq bular. Ha, endi nisbatan uzun. 8 kishi. 8 kishi joylashaveradi bunga. Nisbatan uzun ekan bu. Oyoqlari ramas o'z profildan, ha? Rama profil, yog'och. Xudo xolasa baquvat ko'taraveradi. O'rtada ham oyog'i bor ekan. Bor ekan oyoqlari o'rtasida. Endi bu aytilishi 1 million 600 ming tushib beriladi, xudo xolasa. Kamketigi bor. Kamketigi bor. Kachelachi mana. Ularimiz 1.700 ming. 1.700 ming. 1 million 700 ming. Kami bor. Hovliga qo'yib, bemalol dam olinaveradi. Zontiga regrovka bo'larmikan buniki? Bo'ladi. Ha, yig'ishtiriladi zontiga. Zontiga yig'ishtiriladi. Xo'p, bularchi mana stol-stullar. Aylana. 800 ming. 800 ming. Bularchi mana dam olib o'tiradigan kachelachalar. 2 million 200 ming. Narxini kelishib beramiz. Kelishiladi. 2 million 200 baho aytilyapti. Har xili bor. Har xili bor. Ha, mana qaysi ham bor ekan, mana ixchamgina. Odamlar nitija qarab. Ha. Dam olgani zo'rda bu salqin joyda hovlini burchakka qo'yib qo'yishsa. Nariga ham, bu ham hammasi bir xil. 3 xil dizaynda hozir. Ha, dizayn 3 xil. 3 xil dizaynda. Bir birini sudmanoqlar, nusxa qo'ymasdi. Xo'p, endi so'rilarni ko'raylik. So'rilarni adashmasam yig'ishyapti hozir.
Az uçu uşa joyga o'tib boramiz, osvorlar yig'ishyapti. Buncha mana kichiroq so'ri. Bularimiz 1.5 million. Bu 1.5 million. Bu kichiroq ekan-a? Kichiroq oilalarga. Ha. Kichiroq hovlilar, kichiroq oilalarga. Kreslochi. Bu ham 1.5 million. Bu ham 1.5 million. Ha, tebranma stol. Ha. Dam olgani. Materiali yaxshi. Materiali yaxshi, xudo xolasa. So'rilar olib kelingan har xil razmerda bor. Mana hozir yig'ib qo'yishyapti. Zakaz berish bo'ladi razmer bo'yicha. Borib o'rnatib beramiz. Aha. Xo'p, detskilarchi. Detskilar ham shu komplekt 1.5 million. 1.5 million. Xo'p, bitta maneji. Xo'p, javonchasi. Pastidagi divanchasi. 1.5 million. Bu yoshlarga, keyin bu o'rta yoshdagi aniq bo'ladi-ku. Ha, bog'cha bolalar, bog'cha yoshidagilarga bu kichkina chaqaloqlarga. Tebranadi-kana bu? Tebranadi. Tepasida zontilarigacha bor. Shkaflarichi. Shkaflar komplekt. Ichida komplekt. 1.5 million ichida. 1.5 million. Shkafi, maneji, divani. Javonchasi bilan. Javonchasi bilan 1.5 million. Yana kelishiladi. Ochiladi ular. Ha, ochiladi javonlar. Kiyimlar, boshqa narsalar deb. Ha, ha. Bularchi mana ular. Mana ochiqroq qilib. Bular ham 1.5. Bu ham komplekt. Komplekt. Faqat bitta rangi boshqa xolos. Ha, rangi. Kimgadir qaysisi ma'qul kelsa olib ketishaveradi. Odamlar bizga qarab. Ha, uyda o'sha mebellarni svetiga qarab, buni ham qo'yib olishaveradi. Mana shu so'ri necha pulga to'xtayapti hozir mana yig'ib qo'yishyapti. 2 million 200 ming. 2 million 200 ming. Kami bor. Kami bor. Xudo xolasa. Kami bor. Endi juda ko'p narsalar bor. Endi har bittasiga alohida-alohida to'xtalib chiqarmayapmiz. Imkon boricha harakat qilamiz hozir aylanib. Buchi mana detski. 1 million 400 ming Xitoy. Zavodskoy, a? Kirgizib. Kami bor buni ham. Kami bor. Ko'zimni ovqatlantiriladi-da yosh bolachilar o'ynagani, ovqatlantirgani kami bor. Keyin men boshqachasi ham bor ekan, tebranadi adashmasam. Bunisi necha pul? Nariga. Bu ham bir xilmi? Xo'p, nari. Qarab o'tib olamiz endi. Divanchalarchi. Divanchalarimiz 800 mingdan. 800 ming? Oshxona stenkasi? Paradagi oshxonaniki 1.300.000. 1.300.000. Tayyor. MDF eshiklar ham bor, shkaflar ham bor. Naqshi zakaz bersa yasab beraman. Yasatib beraverasiz. Narxlarni ham to'g'ri aytingda. Ammo shu narxga berishingiz kerakda, keyin telefon qilasiz. Bularcha yakkalik divanlar. Buni ikkitadan bo'ldi. Hozirgi bular necha pul? 1 milliondan. 1 milliondan donasi, 1 milliondan bittasi. Xohlasa ikkita olishaveradi, xohlasa bitta olishaveradi, juft qilib olishaveradi. MDF eshik romlar qanaqa bo'ldi endi kvadratlari? Kvadrat 400 ming. Dizayni zakaz olinaveradi har xil qilib. Bo'ldi. Tayyori ham bor, agar yoqib qolsa shu yerdan olib ketaverasizlar tayyor. Tayyori ham bor. Bunisi uchun mana kreslo. Bularni 800 ming. 800 mingdan donasi. Katta ishlangan ekan-a. Mazaqli dam olinadi bunda. Buchi etajerka divanchalar. Kachelarni bunisi? 3 million. Zavodskoymi? Ha, zavodskoy Xitoydan keltirilgan. Ha, zavodskoy Xitoydiki bu o'zi. Arab, bu ham fonli regrovka bo'lar ekan-da. Yig'iladi asosiy bu. Misol Zora joydan so'rashadigan bo'lsa, yig'ib olib ketishaveradi. Kichangina bo'ladi. Xudo xolasa. Bu divanchalarchi. 400. Nariginisi? 1 milliondan. Narigini bilan narxi bir xil, 1 milliondan. Kelasiga qoladi. Kami bor. Baho aytilyapti-da endi, kami bor. Baho aytilyapti.